Assalomu alaykum, ismim Xushunto'rayev. Navbatdagi videomda sizlarni ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman. Demak, bugun sizlar bilan opisaniyani to'g'ri yozish bo'yicha gaplashamiz. Opisaniya qanaqa yoziladi, qanaqa ketma-ketlikda yoziladi? Nimaga videolarga ijtimoiy tarmoqlarga ssilka berish kerak? Nimaga hashtag yozish kerak? Video haqida ma'lumot yoziladimi? Qanaqa yozish kerak? Kalit so'zlarni o'tga to'g'ri qo'yish. Hammasi to'g'risida batafsil video davomida gaplashamiz va sizlarga har doimgidek amalda ko'rsatib beraman. Demak, avvalambor opisaniya o'zi nima? Opisaniya degani bu o'sha sizni videoingiz haqida qisqacha ma'lumot va undan keyin video oldingi videolaringiz va umuman o'zingiz haqida qisqacha ma'lumotlar, nima deydi, to'plama desak ham to'g'ri bo'ladi. Demak, opisaniyada nimalar bo'lishi kerak? Opisaniyada birinchi o'rinda mana shu qo'yayotgan videoingizni qisqacha video haqida qisqacha ma'lumot. Ya'ni shu ma'lumotni shunaqa yozishingiz kerakki, o'sha qisqacha ma'lumotni o'qib, videoingiz nima haqidaligini obunachi tushunib kirish kerak. Ha, demak, menga kerak ekan bu video deb turib kirish kerak. Misol uchun, men boshqa videolarimda opisaniya yozgan bo'lsam, ushbu videoda siz albatta qanday qilib obunachi ko'paytirish yo'llarini o'rganasiz. Tipo shuni ma'lumot berganman, nimani o'rganish kerakligini. Obligatsiyani obunachi ko'paytirmoqchi bo'lgan blogger yoki kimdir kirib ko'radi videolarim, chunki men ma'lumotni berdim opisaniyada. Xuddi shunaqa sizlar ham opisaniyalarda videolar haqida, imini o'sha video haqida qisqacha ma'lumot berasizlar. Faqat 2 og'iz gap bo'lishi kerak emas, kamida 4 ta gapdan tashkil topgan o'sha jumlalar bo'lishi kerak. Eng asosiysi obligatsiyani ana o'sha yozuvlarni orasida kalit so'zlar ishtirok etgan bo'lishi kerak. Ya'ni o'tgan videomni ko'rmagan bo'lsangiz, ssilka opisaniyada bo'ladi. O'tgan videomda sizlarga videoga to'g'ri nom tanlash to'g'risida gaplashganman. Kalit so'zlardan kelib chiqib, qanaqa yo'llari bor nom qo'yishi. Ana o'sha nom qo'yganingizdan keyin, o'sha yerga kalit so'zlar ishtirok etgan bo'ladi. Ana o'sha kalit, ya'ni nomdagi kalit so'zlarni ham opisaniyaga ham obligatsiyani yozish kerak. Shuning uchun obligatsiyani kalit so'zlar ishtirok etgan bo'lishi kerak opisaniyada. Demak, tartib bo'yicha aytib beraman. Birinchi, video haqida qisqacha ma'lumotni yozdingiz opisaniyaga. Undan keyin siz iloji boricha oldingi videoingizga ssilka berib ketishingiz kerak. Ya'ni video davomida masalan hozir aytaman-u, o'tgan videoni hamdan o'rgatdim, ssilka opisaniyada bo'ladi deb aytib ketdim. Siz ham xuddi shunaqa videoda aytishingiz kerak va o'sha opisaniyaga qisqacha ma'lumotdan keyin video haqida o'sha oldingi videoingizni turib ssilka berib ketishingiz kerak. Ya'ni ko'rmagan odam bo'lsa, ha, buni oldin mana xil video chiqargan ekan deb ssilka orqali sizni kanalingizga boshqa videoingizga o'tib ketadi. Ya'ni obunachi sizni kanalingizda qoladi. Bu esa biz uchun eng muhimi. Bundan tashqari, mana bitta videoga ssilka berildi. Undan tashqari ikkita eng zo'r promotor yig'otgan videolarni, ya'ni dolzarb bo'lgan bitta videolarni obligatsiyadan ssilkasini berib ketinglar. Demak, birinchi qisqacha ma'lumot, keyingisi oldingi videoingizga ssilka, undan keyingisi ikkita mashhur bo'layotgan videoingizga ssilka. Uni ham nomlarini yozasiz. Misol uchun, mana chalajondan kelib chiqadigan bo'lsak, menda obunachi ko'paytirish va promotor ko'paytirish degan yoki teglar haqidagi videoim yaxshi promotor yig'otdi. Demak, men ko'rgan bo'lsangiz, har doimgidek oldingi videoimga ssilka beraman, keyin yana ikkita mashhur bo'lgan videoimga ssilka beraman. Ssilka berayotganda obligatsiyadan nomini yozinglar, o'sha videoni, keyin ikkita nuqta qo'yib, ssilkani qoldirib ketinglar. Bu sizlarga obunachilarni o'sha videolarni kirib ko'rishga undaydi, ya'ni obligatsiyadan kirib ko'radi. Ssilka berib bo'lganingizdan keyin o'zingizni boshqa ijtimoiy tarmoqlaringizga ssilkalarni berasiz. Ya'ni Odnoklassnik, Facebook, Instagram, Telegram, xolos siz telefon nomerini yozib qo'yasiz. Misol uchun yozasiz, menga aloqaga chiqish uchun yoki hamkorlik uchun debmi, misol uchun yozib qo'yasiz, o'zingiz haqingizda danilam berib qo'yasiz. Ya'ni telefon nomer, email yoki Telegram, WhatsApp shunga o'xshash. Ana undan keyin o'zingiz haqingizda, agar xohlasangiz, o'zingiz haqingizda qisqacha ma'lumot yozib qo'yasiz. Kimsiz, qayerda tug'ilgansiz, nechinchi yilsiz, kasbiy zamon hozir qayerdasiz, nima ish qilmoqdasiz, YouTube kanal nima maqsadda ochdingiz. Umuman, agar o'zingizni keyinchalik brendga aylantirmoqchi bo'lsangiz, mana shunaqa qilmoqchiman, xudo xohlasa, inshaalloh. Obligatsiyani o'zingiz haqingizda qisqacha ma'lumot yozib keting. O'zingiz haqingizda qisqacha ma'lumotdan keyin hashtaglar keladi. Hashtaglar haqida men video qilganman. Mana shu videoni ko'ringlar. Obligatsiyani ssilka opisaniyada bo'ladi. E'tibor berdinglarmi? O'sha ikkinchi videoni masalan reklama qildim va obligatsiyani mana shu ikkita videoimga ssilka opisaniyada qo'ydim men o'zi va bitta yana mashhur bo'layotgan videoimga opisaniya qo'ydim. Uzr, opisaniyada men ssilka qo'ydim. Sizlar ham xuddi shunaqa menga o'xshab hozir videolar davomida iloji bo'lsa 3ta videolarni reklama qilib ketinglarda ssilka opisaniyada bo'ladi deb o'tib ketinglar. O'shanda obunachi eshitadida, bo'ldi, ssilkasiga kirib o'taman shu videoga deydi. Demak, menimcha tartib esingizda qoldi. Birinchi, video haqida qisqacha ma'lumot, undan keyin 3ta videoyizga ssilka, undan keyin ijtimoiy tarmoqlaringizga ssilka,
Undan keyin o'zingizning ma'lumotlaringiz, undan keyin hashtag keladi. Bundan tashqari opisaniyaga obuna bo'lib qo'ying, like bosing deb yozishingiz ham mumkin, lekin nimagadir men shu gapni aytishni yoqtirmayman. To'g'ri, yozishni yoqtirmayman, lekin videoda aytaman, chunki juda ham odamni g'ashiga tegadi bu narsa. Hadib yozib bo'lsa, o'qilaversa, u shu og'za ketgan yaxshi. Так что, mana birinchi marta ko'rayotganlar, like bosamiz, obuna bo'lamiz. Endi sizlarga hozir aytib o'tgan narsalarimni hammasini telefonda ko'rsatsam juda ham uzayib ketadi. Telefon ham xuddi shunaqa, kompyuterda ko'rsatib qolaman, juda ham qulay va tushunarli bo'ladi. Demak, kompyuterda sizlarga hozirgi aytgan narsalarimni tartib bilan ko'rsatib beraman. Demak, bu mening asosiy oynam. Har doimgidek bundan Tvorsky studiyaga o'tamiz. Hacha Tvorsky studiyaga o'tishar emas. Bo'pti, videoni qo'yamiz. Keling, mana oxirgi videoni qo'yamiz. Va opisaniyaga tushamiz. Qaranglar. Birinchi bo'lib nima kelmoqda? Birinchi bo'lib, mana videoga to'g'ri savol nom yozish, bloger bo'lish, videoga to'g'ri nom, umuman video haqida ma'lumot berganman. Mana shu videoyimda nima ma'lumot beraman? Aynan shu haqida qisqacha yozib o'tib ketganman va bu yerda menda eng asosiysi kalit so'zlar ishtirok etgan. Qanday qilib vaqtni tezlash maqsadida men mana shu sarlavhani shuna o'zini kopirovat qilib qo'yaman birinchi. Keyin davomida yana o'zaman videoga to'g'ri nom qo'yish, prosmotr ko'paytirish obunachi yig'ishda juda katta yordam beradi deb qo'yganman. Bu yerda yana kalit so'zlar bor qanaqa? Prosmotr ko'paytirish. Mana prosmotr ko'paytirish. Bu eng ko'p qidiriladigan kalit so'zlardan biri. Obunachi yig'ish, bu ham kalit so'z, bu ham ko'p qidiriladi. Ana saloqlar yozishgan, mana davomini o'qisak, to'g'ri nom kanallar rivojlantirish. Bu ham kalit so'z hisoblanadi. Bu ham juda ham ko'p qidiriladigan so'z. Shuning uchun bular kalit so'z. YouTube ida kanal. Mana YouTube ida kanal. Ko'rdinglarmi? Bu ham kalit so'z. Mana shunaqa bir nechta kalit so'zlardan tashkil topgan mana qa ma'lumotni yozasizlar. Bu birinchisi edi. Ikkinchisi, demak, men o'zim ikkinchi kanalimga ssilka berganman. Undan keyin yana 3ta videoga ssilka berganman. Oldingi video mana hozir sizlar buni ko'rib turibsizlar, men bunga mana shu videoga ssilka berib ketgan bo'laman. Demak, mana bundan oldingi video, keyingi prosmotr va tek haqida eng yaxshi prosmotr yig'otishi, keyin prosmotr ko'paytirish, to'g'ri, yana bitta video ko'p. Demak, ma'lumot 3ta videoga ssilka, hozirgi paytda 4ta. Menga aloqaga tushishdan keyingisi telefon raqamim, qo'ng'iroq qilmang deb qo'yganman. Telegram, WhatsApp, men xuddi shunaqa sizlar ssilka berib qo'ysanglar bo'ladi. Xohlasanglar telefon raqam, xohlasanglar to'g'ridan-to'g'ri Telegram, Instagram o'sha ssilkasini berib qo'ysanglar bo'ladi, mana qilib. Yoki bo'lmasam emailingizni berib qo'ysanglar bo'ladi. Xohlasanglar bitta playlist qo'yinglar, chunki men playlistim ko'pchilik insonga foydali, shu sababli blogerlik sirlari degan playlistni men qo'yib ketaman. Keyin o'zim ijtimoiy tarmoqlarimga ssilkalar, mana Telegram kanalimga, kanalimiz to'g'risida ko'pchilik blogerlar bor. Instagram sahifamga, VKontakteiga, Odnoklassnikiga. To'g'ris, bu Instagram sahifamga kirmoqchi bo'lgan odam ustiga mana bitta bossa, endi telefon orqali yoki kompyuter farqi yo'q, mana Instagramga kirib ketadi sразу. O'rtoqlar, men hozir faqat bu ham aytib o'tdim, faqat kompyuterdan ko'rsaman, telefondan ham xuddi shunaqa bo'ladi. Prosta vaqtingizni vaqtingizdan tejash sabab men faqat kompyuterda ko'rsatyapman. Demak, ijtimoiy tarmoqlardan keyin o'zim haqimda qisqacha ma'lumot berib ketganman. Shuto bu inshaalloh keyinchalik o'zimni brendga aylantirish uchun. Oxirida ism familiyam. Bu yerda indan keyin oxirida hashtaglar, mana hashtaglar. Ko'rib oldinglar, video haqida ma'lumot, videolarga ssilkalar, o'zimni kanalimga videoga ssilkalar, boshqa video va boshqa kanalingiz bo'lsa, uni ham reklama qilsangiz bo'ladi. Keyin o'zingizni boshqa ijtimoiy tarmoqlaringizga yoki sizga aloqaga chiqish mumkin bo'lgan yo'llanmaga ssilkalar, keyin o'z sahifangizda ma'lumot, keyin hashtaglar. Keyin obязательно iloji boricha mana qilib zakrib bitima qilib qo'yinglar bitta kommentariyani. Kerakli kommentariya qilib yozinglar. Shtobi obunachilar qolsin sizning kanalingizda. Ayni paytda men ikkinchi kanalimni rivojlantirish uchun ikkinchi kanalimga ssilka berib ketganman. Sizlar xuddi mana shunaqa tartibda yozsanglar bo'ladi. Xolisanglar o'zingizlar qanaqadir qo'shimchalar qo'shsanglar bo'ladi. Agar kim qaysidir kanaldan musiqasini olgan bo'lsanglar, musiqani avtorini yozib ketsanglar bo'ladi, shu topa javob tushmasligi uchun. Aziz obunachilarim, mana sizlarga o'zimni bilimim yetkanicha opisaniya haqida o'rgatdim. Obязательно bu
tavsiyelardan foydalanıyla ben bu malumatları judayam mashhur blogerlardan, judayam opitli bo'lgan blogerlardan yig'ganman va sizlarga taqdim etdim. O'zim amalda qo'lladim va mana menga ish berdi, sizlarga taqdim etmoqchiman. Obligatsiyani o'zingizlarda qo'llanglar bu narsani. Ikkinchi kanalimga obuna bo'lmaganlar obligatsiyani o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Motivator X deb nomlanadi, eng zo'r o'zbekcha motivatsionli videolar qo'yib boriladi. Ssilka opisaniyada bo'ladi. Bu 3-chi marta reklama qilish, 3-chi videomni reklama qilishim. Kommentariyadan bo'ladi. Abizazana o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Bundan keyingi videoyim ham muhim bo'ladi, chunki biz sizlar bilan YouTube'dagi zapreshonli kontentlar, ya'ni mumkin bo'lmagan videolar, nimalar mumkin, umuman mumkin emas bo'lgan ishlar haqida gaplashamiz. Abizazana ko'ringlar, chunki menga jonli efirda savol berish to'g'risida va bundan tashqari Telegramimga bitta bloger yozdi. Monetizatsiyasini urjoy qolmayotgan ekan, prosmotrlari juda ham ko'p, obunachilari ko'p, faqat noto'g'ri kontent qo'ygan. Shu sababli monetizatsiyaga qabul qilishmagan. Hech qanaqa avtorizg jalba yo'q, hech qanaqa strayk yo'q, lekin qabul qilishmagan. Mana shu nimadan kelib chiqadi? Shular to'g'risida keyingi videomda gaplashamiz. Hammalarga omad. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.